G'irt bekorchilar, biz va'damizni ustidan chiqdik. Bugun Toshkentdan Qoraqalpog'istongacha пешком ketamiz birinchi kun. Подписаться qilinglar, layk bosinglar, bizni поддержка qilinglar. Iltimos, sizlardan agar reklama bo'lsa, shu nomerga tez aloqaga chiqinglar. Zo'r chiqdi, jo'ra. Zo'r chiqdi. E jo'ra, rostdan пешком ketamizmi? Jinnimisan? Taksida ketamiz. Просто odamlarga shunday deymiz. Faqat videoda пешком yuramiz. Ha, suving bormi, jo'ra? Berma sumkamga. Hamadan bu? Ha, labim yolganda surtganman issiqda. Mana ayeni sumka. Nima ishing bor? Reklama bormi? Chiqdimi? Kam yozgani yo'q, hamma so'kyapti kommentariyada. Anavini qara. Azizlar, mana Toshkentdan Samarqand Jomboygacha bo'lgan sayohatimizning bugun 4-kuni. Ne turqi qursin? Konkurent bu, konkurent. Aka, qayoqqa ketyapsan sen? Samarqandga. Samarqandga пешком mi? Nonni yarimta qilma, uka, nonni yarimta qilma, orqangga qayt.